Troya kichik Osiyoning shimoli-g'arbidagi qadimgi shahar hisoblanadi. 19-asrning oxirida nemis olimi Genrix Schliemann Gomer hikoyalarini tadqiq qilib, Troya joylashgan yerini hisoblab chiqdi. 1870-yili olim Turkiyadagi Hisorlik tepaligi xarobalari hududida qazishma ishlarini boshlab yubordi va chindan ham Troya qoldiqlarini topdi. 19-asrning oxiridan muntazam qazishma ishlari olib borilgan. Natijada Troyaning ilk jez davri, miloddan avvalgi taxminan 3000-yillarda boshlangan turli qatlamlari ochilgan. Jez davrida Troya yirik markaz va kichik podshohlik poytaxti bo'lgan. Troya tepalik yon bag'rida joylashgan, atrofi mudofaa devorlari bilan o'ralgan shahar bo'lgan. Tepalikda ark, uning atrofida zodagonlarning uylari bo'lgan. Taxminan miloddan avvalgi 1260-yilda Troya urushi natijasida Axeylar tomonidan bosib olinib vayron qilinadi. Yunonlar Troyani 9 yil behuda qamal qilishadi. Keyin ayyorona yo'l bilan Troyani bosib olish uchun yog'ochdan ot yasashadi. Ana shu yog'och ot ichida Yunon qo'shinlarining bir qismi yashiringan, qo'shinning yana boshqa bir qismi esa yaqindagi orollardan biriga o'rnashib olgan edi. Troyaliklar Yunonlar qamal qilishni to'xtatishdi va Troya xomisi Afina Pallatga xush kelishi uchun bizga ot sovg'a qilibdi degan xulosaga kelib, yog'och otni shaharga olib kiradilar. Kechasi otning ichidan chiqqan jangchilar darvozani ochadilar va Troyani bosib oladilar.